Podpis keladi. Nimada? Imzo deganda xayolingizga nima keladi? Imzoni eshikmi? Ha, eshik romlar. Imzo deganda mana eshik derazalarida chiqaryapsizlar. Romlar keladi, akfa romlari keladi. Qo'l qo'yilgan. Yanachi. Imzo degani issiqlik deydimi, nima deydi? Akfa romlar, eshik romlar keladi. Eshik romlar, issiq, issiq, eshik romlar. Birinchi navbatda sifatli romlar. Imzo deganda shu qo'l qo'yish keldida. Qo'l qo'yish. Rahmat. Romlar. Sifatli romlar. Imzo qilgizyapmiz o'zi. Ha, imzo. Sifatli eshik rom tanlaganlar uchun tashakkur. Imzo fabrikasidan sizga maxsus sovg'a. Rahmat. O'sha sifatli romlar zavodidan sizga ham sovg'a aka. Imzo fabrikasidan maxsus. Xalqning xolis fikri qadriyatlarda namoyon. Imzo sifatli va ishonchli eshik va romlar. Ularga buyurtma berish uchun esa quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.